videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video norvegiya haqida sehrli mamlakatga kichik sayohat norvegiya allaqachon turistlar uchun taniqli joy u odamlarni nafaqat o'zining go'zal manzarali joylari bilan balki g'alati ertaklar afsonalar va qiziqarli joylari bilan jalb qiladi bundan tashqari norvegiyada hayot darajasi juda baland o'rtacha oylik uch ming to'qqiz yuz yevro pensiya to'rt ming yevrogacha odamlar bu yerda boy va yaxshi yashashadi norvegiyada havo toza xotirjam va yengil nafas olasiz shaharda va qishloqlarda deyarli avtomobil ishlatilmaydi hamma velosipedda yoki piyoda yurishni afzal ko'radi norvegiya katta zaxiralar va imkoniyatlar mamlakati yildan yilga unga ko'proq odamlar tashrif buyurishi ajablanarli emas birinchi reyn ushbu qishloq ko'plab fotograflarning e'tiborini o'g'irlagan u lofotin orolida tog' etaklarida joylashgan ko'plab sayyohlar bu yerga aynan qishloqqa kelishni yaxshi ko'rishadi ajoyib manzara va shimol yog'dusidan bahramand bo'lish uchun baliqchilar qishlog'i juda kichkina shuning uchun bu yerni ikki soatda aylanib chiqsa bo'ladi shunga qaramasdan mahalliy aholi mehmonlar vaqtini chog' o'tkazishi uchun qo'lidan kelganini qilishadi kechalari qishloq turli rang fonarlari bilan charaqlaydi chunki undagi har bir uy chiroqlar bilan bezatilgan reynning fotograflar orasida mashhurligi bejiz emas ikkinchi layerdal layerdal juda sokin va tinch joy uning o'zining kasalxonasi muzeylari yoqilg'ich xahobchasi va kichik porti bor bu yerda hayot juda sekin bir qadamdan o'tadi hech kim hech qayerga shoshilmaydi har bir soniyani his etib yashaydi ko'pchilik eshigini qulflamaydi chunki bu yerda jinoyat darajasi juda past layerdal juda chekkadagi qishloq lekin turistlar e'tiboridan chetda qolmagan ko'plab sayyohlar tashrif buyurgani sababli bu yerda kichik mehmonxona va restoran qurilgan uchinchi flom ushbu kichik norvegiya qishlog'i aurlands foreda joylashgan bu yerda 500 tagina mahalliy aholi yashashiga qaramasdan ushbu joyning go'zalligini ko'rgani butun dunyodan sayyohlar keladi asosiy turistik zona forde qirg'og'ida qurilgan bo'lib flom qishlog'ida hayot tinch afsonalarga qaraganda aynan shu yerda trollar va afsonaviy mavjudotlar yashagan butun vodiy bo'ylab ajoyib manzarali daryo oqib o'tadi ko'pchilik turistlar aytishicha bu yerda vaqt to'xtab qolgan go'zal manzaralardan tashqari norvegiyada shimol yog'dusini ko'rish mumkin agar siz ushbu go'zallikni ko'rishni istasangiz norvegiyaga yaxshisi oktyabr oyidan aprel oyigacha bo'lgan vaqtda keling 4 baliqchilik norvegiyaliklar manzaralardan tashqari o'zining g'aroyib baliqchiligi bilan maqtansa arziydi aynan baliq ovi mahalliy aholi madaniyatining ajralmas qismi hisoblanadi ko'l va daryolarda norvegiyaliklar lasos forel golsa va boshqa baliqlarni tutishadi norvegiyada baliq ovlash taqiqlangan joylar yo'q baliq ovi bilan yil bo'yi shug'ullansangiz ham bo'ladi beshinchi bu yerda sayohat qilish oson ushbu mamlakatning go'zalligini ko'rish uchun unga bir bor tashrif buyurish kerak norvegiya bo'ylab sayohat qilish juda oson hattoki tajribasiz turist ham adashib yoki yo'qolib qolmaydi sayohatni avtomobilda poyezdda yoki avtobusda amalga oshirsa bo'ladi ayniqsa o'zining avtomobilida sayohat qiladigan odamlar juda yaxshi tejab qoladi bundan tashqari norvegiyaliklarning mehmondo'stligi haqida ham unutmang ular mehmonlarni yaxshi kutib olishadi va uylarida bir finjon choy bilan mehmon ham qilishlari mumkin har bir xalqning o'ziga yarasha madaniyati qoidalari udumlari va urflari bor norvegiyaliklarni qanchalik qattiq qo'l hisoblashmasa-da, ko'pchilik turistlarning gapiga qaraganda ular o'z shaharlari mehmoniga doim yordam ko'rsatishga tayyor siz norvegiyaga kelib bunga ishonch hosil qilishingiz mumkin